Endi bizneslarni yoki investitsiyalarni yaxshi yomon deb qaralayotganda aynan rentabillikka qarashilik kerak. Ya'ni mana bu biznesga 10 ming tiksam, menga rentabilligi necha foiz? 5% ekan. Mana bu biznesga tiksam, rentabilligi 6% ekan. Demak, qaysi biznes vigidna bo'ladi sizga? Rentabilligi nima? Balandroq. Mana bunga tiksam 10% chiqyapti. Tushunyapsizmi? O'rtacha oylik, ya'ni oy bilan oyni solishtirish mumkin emas. Masalan, iyun oyida buni rentabilligi 5%, iyun oyida bu biznes rentabilligi 6%. Bir-birini solishtirish noto'g'ri. Lekin o'rtacha oyligini solishtirish to'g'ri bo'ladi. U nima qilinadi? 1 yilligini olasiz, 12 ga bo'lib yuborasiz. Bu o'rtacha nima chiqadi? 1 oylik chiqadi o'rtacha. Hamma oyda yanvar, fevral, mart, dekabrgacha olingan foydalar qaysi oydadir 1000, qaysi oydadir 1200, qaysi oydadir 800 bo'lgan. Yig'asizda jamini kapital qancha pul aylangan? Tikkansiz. Bo'lib yuborsangiz 1 yilligi chiqadi. 1 yilligini 12 ga bo'lib yuborsangiz o'rtacha oyligi chiqadi. Ya'ni investitsiyalarni solishtirsangiz yaxshi yomon. O'rtachasi bilan o'rtachasini solishtiring. Tushunyapsizmi? O'rtacha oyligi o'rtacha oylik. Yoki yilligini yilligiga solishtiring. Yilligiga bu 30% ekan, yilligiga bu 35% ekan. Yilligiga bu 40% ekan, yilligiga bu nima? 60% ekan degan solishtirish qilishingiz. Foyda yo biznes o'sib borayotgan bo'lsa. O'sha momentdagi hisoblaysizda. Misol uchun o'sib boradigan bo'lsa, bu ham o'sadi, bu ham o'sadi. Bu qotyapti. Rentabilligini o'sha, ya'ni 1 yilligini hisoblasangiz, 1 yilda qancha bo'ldi bu? Bumiz 30% ga o'sdi, bu 40% ga o'sdi. Solishtirganda buni rentabilligi baland ekan, hozir baland ekan. Chunki bugun qaror qabul qilishingiz kerak-da. Bugun qo'lingizda pul bor, bugun investitsiya qilishingiz kerak. 10 yildan keyin emas, hozir qilasiz. Hozir proyektingiz bor. Hozir rentabilligini bilishingiz kerak-da. Tushundingizmi? Kapital nima kontrol bo'ladi? Eng kami? Kam ko'p degan narsa yo'q. Birinchidan ijbo'zi 0 bo'lmasi kerak. Men sizlarga bitta keys aytaman. Kechagina mana bittasi keldi-da. Men siz bankda ishlagan Xorazmdan dedi. Xorazm Agrobankdan kredit olib bering dedi. Kredit olib bering dedi. Ya'ni maslahatga keldi. Yordam bering. Agrobankda ishlagan ekansiz. 2,5 million dollarlik proyekt. Mini traktor ishlab chiqarish. Mini traktor. 1 million dollarga Xitoylik investor bor 1 millionga. 1 millionga. Plus 500 mingga boshqa yana O'zbekistonlik investor. Plus o'zini 500 ming o'zini pulini tikyapti. Va yetmaganiga yana 500 ming bankdan kredit olyapti. Jami qancha bo'lyapti? 2,5 milliard, ya'ni 2,5 million dollarlik proyekt. Shuni dedi, 500 ming yetmayapti, o'zimizni narsalar bor, zalogga hammasini qo'ydik. Xo'p dedim. Boshida tushuntirdim, qanaqa olish kerak, nima qilish kerak, qanaqa tartiblar, hammasini tushuntirdim. Shu rentabilligiga qiziqdimda. Qancha o'zi foyda olmoqchisizlar bu proyektdan desam, ular aytayotdiki, agar mini traktor dedi, 1 yil 2000 ta ishlab chiqaramiz, 2000 ta. Maksimal quvvat bo'ladi-yu, oyiga nechtadir bo'ladi, yilga ko'paytirsa shuncha. I har biridan deyapti, deta 80 dollardan qoladi deyapti. Mini traktor, endi traktor 1000 dollarli, qanaqa 700-800 dollarli traktorda mini traktor. Katta traktor emas. Mini traktorlar. Ha. Yerlarni anu kichkina ag'daray, hozir chiqib ketdi. Shunaqa turadi-yu narx, to'g'rimi? Ularga unaqa 1000 dollar, 2000 dollar ustiga qo'ya olmaysiz, конечно. 80 dollar qo'ya, qancha pul bo'ladi 1 yilda? Rentabilligi qancha endi buni? Hisoblaylar. Yillik va yillik rentabilligini chiqarib beringlar. 1 yilga 160 ming dollar topgan bo'lsa, 2,5 million dollar tikkan pul qancha rentabillik bo'ladi? 160 mingni 2,5 millionga bo'lib yuborib 100 ga ko'paytiringlar. Qancha chiqadi? 6.4. Yilligi 6.4%. Tasavvur qilyapsizmi? Yilligi qancha? 6.4 bu. Yo, 12 bo'lsa 1 oyligi chiqadi. Oyiga qancha ekan? Men aytayapman, siz butun biznes qilaman deb narsalaringizni riskovat qilib 6.4% yiliga olish
arziydi mi arzimiydi mi? Bir foizden olmaz. Oyga bir foizden olmaz. Arziydi mi şu biznes kılış? Ondan kura şu pulizi umman teymesinden 500 milyon izi. Banka koyup koyacağım 24 foiz bir adı. Şunu yapsın mı yok mu? Yok yok olsa 500 milyon izge. Burası da need business koyup arayındaki bir sizden bundan koyup pul bir adı. Baş ağrıtı, manu teknikini alıp gelip. Bu mükemmel ideal halette. Şunu yapsın mı yok mu? İdeal halet. Ha? No endi o'yib yetyapti hamma xarajatlardan keyin toza qoladigani deyapti. Bank kreditini berdik, marketing ishchilarga berdik, shuncha qoldi. Lekin 2000 ta sotiladimi yo'qmi? U masala. To'g'rimi yo'qmi? Zapchaslar olib kelishda rastamoshkalar oshib ketmaydimi? Ikkinchi masala. Ya'ni bu proyektni hali risklarni vaqti baholamagan. Ikkinchi eskiradimi yo'qmi, ketadimi yo'qmi, ularni baholamasdan shuncha riskka boryapti. Raz biznes qilaman deyapsizmi? Kamida biznesingiz 50-60 dan kam rentabellik bersa qilmay qo'yavering.